Assalamu alaikum. Avaz var mı? İşletmem Assalamu alaikum. Opas bor, video juda yaxshi. mi? Katta rahmat, azizlerim. Ben bugün sizlerle yana bir canlı uçuruşup durmaz. Ve bugünkü canlı uçuruşumuzun utkazışımızın sebebi yana bir acayip güzel galiba. Men g'olib deb charchamayman, buni bilasizlar. Yana bir ajoyib g'olib shogirdimiz o'zining praktikum treningidan olgan yuqori natijalarini bo'lishmoqchi, azizlar. Bilasizlar, bizning shogirdlarimiz eng yuqori natijalarga chiqishadi. 90% shogirdlarimizda katta yutuqlar bo'ladi. Buni sababi, asl sababi, avvalambor meni aytgan har bir qadamlarimni qadam ma qadam amal qilib bosib o'tishida, harakat qilishida va men esa bu qadamlarni bilishim va bu qadamlardan boshqa odamlarni ham olib o'ta olishim aniqligi uchun bunday chiroyli natijalar bo'ladi. Va hozir obunachi hozirgi juda ham go'zal o'z ustidan g'olib bo'lgan yana bir shogirdim shu yerdami? Munisa. Shu yerdalar, Sayyora, assalomu alaykum. Qo'lingizni ko'tarsangiz, menga do'st bo'chaman, tayyor bo'lib kutib turibdilar. Malatsi, malatsi. Sayyora Safarova, azizam. O'rtadagi knopkani bossangiz, men sizga do'stup ochaman. Malatsin. Do'stim, ochdim. O'zingizdan mikrofonni yoqishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Ovoz Assalomu alaykum. Bo'ldi, bo'ldi. Ovozingiz keldi. Azizam, qanaqasiz? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Men mehribon, aziz ustozim. Sizni ko'rib turganimdan, sizni ovozingizni eshitib turganimdan, sizni polyangizda energiyangiz ekanligimdan juda xursandman, ustoz. Siz bizda praktikum treningimizda o'qigan ekansiz, juda ajoyib natijalarga chiqqan ekansiz. Bo'lishasizmi? Bo'lisha olasizmi bu natijalar bilan? Albatta bo'lishaman ustozim. Bu kunlarni, bunaqa uchrashuvni juda orzu qilib kutgan edim. Bir vaqtlar men ham mana shu natijaga chiqqan o'quvchilaringiz qatorida havas bilan qaragan edim. Allohga shukur, men ham chiroyli natijalarga chiqishni Alloh nasib etdi. Alhamdulillah, juda xursandman. Ozgina hayajonim bor-da, ustoz. Hech qisi yo'q, hech qisi yo'q, hayajonlanmang. Ana qarang, sizga savolim bor-da. Praktikumga kelishdan oldin qanaqa holatda edingiz? Ustoz, bir daqiqa. Ozgina balandroq gapirsangiz, ozgina ovozingiz past kelyapti. Men balandlashtirdim, baribir yana aytib qo'yapman-da. Siz oldingi praktikumda kelishdan oldin men juda ham negativ fikrlar, qanaqa desam sizga, qop qorong'u zulmat uyda yashab yurgan ekanman-da, ustoz qurbon obrazida bo'lganligimni his qildim. Bo'lmaganmi bu mana shu qurbon obrazida bosh og'riqlar, surunkali bunaqa holatlar bo'lmaganmi? Bo'lgan ustoz, bosh og'rig'i bor edi. Ayollik tomondan shamollashlar, doim ketma-ket shamollashlar, har xil endi kasalliklar ham bor edi. Turli kasalliklar bor edi. Farzandli bo'lishni xohlardim. Sog'lomsizligim tufayli farzandli farzandim bo'lmay turgandi, qancha davolansam ham.
Allohga shukr, farzandlarim bor, 3 ta farzandim bor, qizim bor, o'g'lim bor. Lekin turmush o'rtog'im, qaynonam yana farzandli bo'lishim xohlardilar-da. Keyin sizni kurslaringizda o'qib, praktikumda o'qib, shifolandim. Allohga shukr, aradan 1 oy o'tmasdan yangilik bo'lib qolib, homilador bo'ldim. Allohimga behisob shukr. Molodets. Ya'ni ayollikni qabul qildingiz, o'z ustingizdan ishladingiz, to'g'rimi? Shunaqa ustoz, ishladim. Biza ko'p negativ fikrda bo'lgan ekanmiz-da ustoz, yomonni eslamasa yaxshi kelmaydi degan fikr bilan faqat hamma narsani yomon tarafini o'ylab, negativ fikrda o'zimizni hayotimizga tortgan ekanmiz. Ajoyib. Bloglarni topdingizmi? Raskubkaviy texnikalar bor edi, raskubkalar bor edi praktikumda. Esingizda bo'lsa, texnikalarni bajardingizmi? Qanday bloglarni topdingiz? Nimani angladingiz praktikumdan? Praktikumda bloglarimni yechdim ustoz, otadan, onadan kelgan, avlodlardan kelgan pullarga bo'lgan qo'rquv bo'lgan ekan menda. Pul boy insonlar baxtli bo'lmaydi. Puling qancha ko'p bo'lsa, uyinga o'g'ri tushadi. Pul baxt keltirmaydi. Yarimta non rohati jon. Doim mayli puli bo'lmasa ham insonlarni baxtli bo'lishadi degan shunaqa tushuncha bilan o'zimni faqat qadrsizlantirib, mana shunaqa negativ fikrlarni tortib, farzandlarim bilan munosabatim, turmush o'rtog'im bilan munosabatlarimiz negativ, doim negativda bo'lganman-da. Negativda bo'lgan. Raskopkalarni, texnikalarni bajarishni boshladim. Negativ so'zlarni 100 ta yozish kerak edi ustoz. Men bularni yozib daftarga texnikani bajarganimda bu negativ so'zni birinchi o'rinda meni on ostim eshitib, men bu shunaqangi hayratga tushdim. Ustoz, men bu so'zni hech qachon ishlatmayman deb voz kechdim u so'zlardan-da. Birinchi bo'lib o'zimizni tanamiz eshitarkanda bu so'zni. Eshitgandan keyin kuni bilan asabiy bo'lib, bu negativ so'zlar bizni hayotimizda o'zimiz bilmagan holda asabiylashib, davleniya yo bu bo'lmasa boshqa kasalliklarni keltirib chiqarar ekanda. Pozitivni boshladim. O'ylamga munosabatlarimiz o'zgardi. Turmush o'rtog'im bilan munosabatlarimiz juda ham chiroyli bo'ldi. Allohga shukr. Farzandlarim o'qishida juda katta o'zgarishlar bo'lishni boshladi o'z-o'zidan. Uydagi muhitdagi munosabat butunlay o'zgardi. Atrofdagilar bilan munosabatim o'zgardi. Natijalarim juda ham ko'p bo'ldi, ustoz. Hayotni har sohasida o'zgarish bo'ldi. Qarang, demak, shu bloklarni topgan ekansiz-da, ya'ni texnikalarda. Chunki o'zgarish bo'ladi, blok yechilsa, topilsa, yechilsa bo'ladi-da. Qarang, shunday chiroyli dasturlarni o'zgartira olibsiz. Ha, ustoz, juda ham chiroyli natijalar bo'ldi. Keyin o'z-o'zidan bloklarimni yechganimdan so'ng 5-chi avloddan menga nur chiqishni boshladi-da, o'shandan so'ng ishlarim yurishib ketdi. Men xohladim, men nima qilsam uyga o'tirib kimgadir bir foydam tegsa dedim, ey Allohim dedim. Men ko'chada yurib emas, men ayolman, men uyga o'tirib farzandlarimga yaxshi mehribon ona, turmush o'rtog'imga suyukli yor bo'lib uy ishlarini qilib pul topishni, o'tirib pul topishni xohlayman. Men ko'chada pul uchun emas, men pul man uchun ishlashni xohlayman degan vaqtimda o'z-o'zidan atrofimdagi insonlar oldiman Sibirskiy korporatsiyasida ishlaganman, tashlab qo'yganman-da. O'zim o'qituvchi bo'lganman, salonda ishlaganman, lekin u meni qalb kasbim bo'lmagan ekan. Pul topardim, lekin qo'limga biror marta pul turmasdi. Pul kelardi, ketardi, yana yetmasdi. Keyinchalik bu shu niyatni qilganimdan so'ng aradan hech qancha vaqt o'tmasdan-da, 1 soat ham o'tmadi-da, bir do'stim telefonlashib qoldi. Sen Sibirskiy korporatsiyaga ishlading, bizga mahsulotlar kerak deyishdi. O'zimdan telefonimda gruppa ochdim onlayn, kontaktlarimni qo'shib tashadim. Shunaqa mijozlar chiqaverdi, zakazlar tushaverdi, buyurtmalar tushaverdi. Ularga onlayn o'tirib pochta orqali mahsulotlarimni jo'natishni boshladim. 1 oyda 200 ball qilish kerak bo'lsa, men 2000 ballga chiqdim.
Man Malayziya. Allah teşekkür. Man riski ana kabul kitti de bloklar yetilgenden sonra korkuyla yetildi de onun aslında korku bölgen eken pulga nispeten. Keyin oylikka çıkarıştı man oylikka çıktım. Oylikdan sonra teşekkür nomala, sovgala berişti boşladı. Tilla uzuk berişti. Ondan sonra kecha yangi yilda yana 3 million 600 ming so'mlik mahsulotni tekinga berishdi menga shunchaki yaxshi ishlaganim uchun. Keyin turmush o'rtog'im ishlari o'zgarishni boshladi. Men qanaqa qilib niyat qilib daftarimga yozgan bo'lsam, turmush o'rtog'im qanaqa ishda ishlashlari, qancha daromad topishlarigacha tochna o'sha narsa kelib chiqdi-da ustoz. Xuddi shu narsalar hammasi kelib chiqyapti. Allohga shukr. Nimani niyat qilgan bo'lsam, texnikalarda, raskopkalarda qiyinchilik bo'lmadimi? Boshida oyog'imda sal og'riq bor edi. U qanday desam, otadan bo'lgan nima ekanda, xafagarchilik bor ekan menda. U raskopkani bajarganimdan so'ng, xafagarchilik yechganimdan so'ng faqat nurni ko'rdim ustoz. Texnikalarni bajarardim, men qalbimga kira olmasdim. Texnikani qalbimga kirishga harakat qilardim. Ko'zimni yumganimda qalbimga hech ham kira olmasdimda qop-qorong'u zulmatni ko'rardim. Keyin men bu raskopkani bajargandan keyin life diginglarni bajarishni ham boshladim. Ularni bajargandan so'ng xafagarchiliklar yechilgandan so'ng shunaqa qalbimda nur yorishib kirdi ustoz. Men sizni bilasiz hayotimga mana shu uyimdagi chiroqqa o'xshatamanda. Mana shu chiroqni yoqsam, siz meni ko'zimga ko'rinasiz. Har doim mana shu chiroqim o'chib yondimi, siz meni esimga tushaverasiz. Bu meni ustozim chiroq deyman. Mana shu ustozim siz meni hayotimga shu chiroqdek nur sochib kirib keldingiz. Men bilmagan holda o'zimga qancha negativlarni tortib yashab yurgan ekanman ustoz. Mana shu o'zimni qorong'u uyda his qilganmanda, qop-qorong'u uyda yashab yurganman, qop-qorong'u zulmatda boshimni yerga qo'yib o'tirganman, tizzamda boshimni qo'yib o'tirganligimni raskopkaga ko'rdim. Men uni yechganman, faqat atrofdan kutganman. Nimaga boshqani turmush o'rtog'i mana bunaqa qilib olib beradi, mana bunaqa kiyim desa xohlasa olib beradi, kimnidir ota-onasi mana buni qilib beradi, menga qilib berishmaydi. Mana bu falonchini farzand aqlli, nimaga mana farzandlarimni faqat hayotda yaxshi tarafini ko'rmasdan yomon tarafini ko'proq o'ylab shu hayotda o'zimga tortib yurgan ekanman do'stlar. Bor narsani shukr qilgandan so'ng, bor narsani qadriga yetgandan so'ng haqiqiy baxtni his qildim, shunaqangi qalb xotirjamligiga erishdim. Borga shukr qilishdi. Ettaro bunda baxt ekanligi. Treningga kelib o'qishdan oldim. Bor narsaga shukr qilishni bilmaganingiz, bilmagansiz emas, siz bilgansiz, lekin sizni dasturlaringiz, qo'rquvlaringiz bunga ruxsat bermagandek. Tushunyapsizmi? Sizni ichki bloklaringiz, ichki negativ qo'rquvlaringiz, negativ his-tuyg'ularingiz, buzg'unchi e'tiqodlaringiz ruxsat bermagandek bu narsaga. O'zi hammada shunday bo'ladi. Qachonki ichkarida bloklar ko'p bo'lsa, unda biz dunyoni pozitiv tomonini ko'rolmaymiz. Ko'rolmaymiz deb bu mumkin emas. Qanday etib ichida blok ko'p odam o'sha yaxshi narsalarni ko'radi, ko'rolmaydi. Va siz buni uddaladingiz, bloklaringizni yechdingiz, o'z ustingizdan ishladingiz, bloklaringizni topib yecholdingiz. Hattoki qarang, ajdodi 5-chi ajdoddan kelayotgan blokni ham topib yecholgansiz deb. Bu g'alaba, juda katta g'alaba. G'olibsiz azizam. Juda ham ustoz xursandman bu texnikalaringiz oltinga teng texnikalarda bu bilimlarni bizaga maktabda yo universitetda hech qanaqa o'qish joyida hech qachon o'rgatilmagan ekan ustoz. Buni menga Allohim sizga sizni uchratganiga Allohimga ming bora shukr qilaman shu bilimlarni shu yoshimga olayotganligimga ham hozir 34 yoshdaman. Lekin men Allohga shukr qilaman shu bilimlar menga hozirdan kirib kelganiga hayotimga juda ham xursandman ustoz. Mana shu bilimlarim tufayli juda ko'p natijalarga erishdim. Atrofimdagilarning munosabati o'zgardi. Menda tug'ruqdan oldin sog'lom anaqa nima deydi? Varikoz deydi-da ayollarda endi. Mana shu tug'ish mumkin emas deb anaqa qilishgandi. Texnikalarni bajarganimdan so'ng
mandagi bu sog'lomsizlik o'z-o'zidan shifolanib yo'qolib bordi. Ma'lumot. Anaqa tekshirganimizda hech qanaqa nima yo'q deyishdi-da. Bu har bittasi mo'jizada ustoz. Biz mo'jizani ko'rib bilsak, hayotimizda har bitta daqiqasi oilamiz borligi, farzandlarimiz, ota-onamiz borligi, sog'lom ekanligimiz, ko'zimizni ochib turishimiz, har tong ertalab tong otishini ko'rishimiz, bular har bittasi mo'jiza ekanligini anglasakgina hayotimizga mo'jizalar kirib kelishini angladim. Shu narsani bilmagan ekanman. Mayli, bir narsa so'rasam. Hozir mana shu efirni ko'rib turgan o'quvchilarimiz, obunachilarimiz, umuman Telegram kanalimizda o'tirganlar, ayollar ichida juda ko'pchiligi turmush o'rtog'idan bu narsaga o'qishga, ruxsat so'rashga qo'rqishadi. Yashinib to'lov qiladigan, turmush o'rtog'idan yashirib o'qiydiganlar ham bor va siz ham oldin shunaqa bo'lgan ekansiz. Siz praktikumga zo'rg'a ko'ndirib kelganman, turmush o'rtog'imni. Bu paytda $60 to'lov qilganman, juda katta pul edi dedingiz. Hozir vaziyat qanaqa? Hozir ustozim, men $500 desam ham turmush o'rtog'im ikkilanmasdan to'lab berishga rozilar. Men bo'shda namozlarimda duo qilardim. Ustoz, mana shu kursda o'qishdi, shu ustoz kursda o'qishni xohlayman deb namozlarimda duo qilardim. Turmush o'rtog'imda o'n kunlab yalinib yurganman. Iltimos, to'lab bering, iltimos to'lab bering. Shuncha pul qirg'i havoga savrasam, ustiga kiyim olgin, yo boshqa qiling. Bir martagina o'qing, agar sizga yoqmasa umuman o'qimayman deganman. Men bu kursda o'qiganimdan bilasizmi, $60 u bu pul umuman hech narsa emasda bu bilimlarni oldida. Mush ustoz shunaqa hayotim o'zgarishni boshladi, o'zim o'zgarishni boshladim. Turmush o'rtog'imga Izabella Anushka ham o'qishni xohlayman dedim. Bu paytda $100 edi. Turmush o'rtog'im ikkilanmasdan shuna $100 to'lab berdilar menga Izabella Anushka. Izabella 15 ham xohladim o'qishni dedim-da. Mayli, to'lov qilamiz dedilar. Izabella 15 ham to'lovni amalga oshirib qo'ydi. Turmush o'rtog'ingiz ya'ni o'zgarganingizni turmush o'rtog'ingiz ham ko'ribdi demak. Ha, turmush o'rtog'im ko'rdilar. Turmush o'rtog'im o'zlari ham umuman boshqa tarafga o'zgarish boshladilar. Ichishni tashlaganlar, namozda o'tdilar, namoz o'qishni boshladilar, ishlar yurishib ketdi. Rahmat. Chunki siz o'zgardingiz, siz qorong'u tuneldan chiqdingiz, siz botqoqdan chiqdingiz, negativdan chiqdingiz, bloklarni yechdingiz, keyin turmush o'rtog'ingiz o'zgardi. Juda ko'p ayollar xato qilishadi-da, mana bugun ham ayollar bilan konsultatsiya o'tkazganman, ertalabdan kelishadi, ajoyib gap gapirishdi, shu hozir bo'lishmasam bo'lmaydi. Turmush o'rtog'im meni aytganimni qilishini xohlayapman. Meni aytganimni qilsin turmush o'rtog'im. Meni aytganimni qilmagani uchun mana munosabatlarimiz buzilyapti, yaxshi bo'lmayapti, dedi bir mijozim. Keyin men mijozimga aytdim, "Xo'p, davayti. Tasavvur qiling, turmush o'rtog'ingiz sizga aytganingizni qilyapti," dedim. "Xo'p, tasavvur qilyapti. Endi mana siz chizgan chizig'ingizdan turmush o'rtog'ingiz yuryapti. Nima bo'lsa faqat sizni gapingizga quloq solyapti. Faqat sizni aytganingizni qilyapti. O'zingiz qanday his qilyapsiz?" desam, "Yaxshi," deyapti. Endi mana shu holatda bir oy vaqt o'tdi. Faqat siz aytganingizni qilyapti. Faqat siz aytgan gaplaringizni qilyapti. Sizga chizig'ingizdan chiqmayapti. Oradan 3 oy o'tdi. O'zingiz qanday his qilyapsiz desam, "Yo'q, yo'q, yo'q, men xohlamayman. Turmush o'rtog'im o'zini fikri bo'lishi kerak-ku," dedi. Haqiqat o'zi shundan deb, biz turmush o'rtog'ini o'zgartirishimiz keragi yo'q. Biz o'zimizni o'zgartirishimiz kerak. Qachonki biz o'zimiz o'zgarsak, turmush o'rtoq o'zi o'zgaradi-da. Mana ertalab ham mana shu konsultatsiyadan keyin mijozim aytayapti, "Voy ustoz, rahmat, men bilmagan, men o'ylagan ekanmanki, meni gapimga kirsa, uni ish yurishadi deb o'ylagan ekanman. Aqalsiz aytsa, shu vaqtgacha u meni gapimga kirmagani uchun ish yurishgan ekan. Endi tushunib yetdim," deyapti-da. Va ayollar, aziz ayollar, tushuninglar. Turmush o'rtog'ining o'zini boshi, o'zini aqli, o'zini miyasi bor. Va turmush o'rtoq sizni gapingizga kirishi emas, ya'ni siz turmush o'rtog'ingizni boshqarish emas. Siz turmush o'rtog'ingizning yonidagi sherigi,
partnyori bo'lishingiz kerak, tushunyapsizlarmi? Siz unga sherik bo'lsangiz, unga partnyor bo'lsangiz, shunda turmush o'rtoq bilan munosabatlar yaxshi bo'ladi. Umuman erkaklar yoqtiradi, erkaklar yaxshi ko'radi ayollarga qandaydir sovg'a berishni, nimadir qilishni. Lekin ayollar men boshqaraman, boshqaraman deb o'ylashadi-da va o'zi aslida ayol boshqarishni xohlamaydi. Chunki mijozga mana siz eringizni boshqaryapsiz, tasavvur qiling desam 3 oydan oyog'iga o'tolmaydi. Bo'ldi, bo'ldi ustoz, kerak yo'q, men boshqarmas ekanman erimni deyishadi. Tushunyapsizlarmi, aziz ayollar? Hozir mana shu yerda erim boshqaraman degan ayollar, sizlar ham tasavvur qilinglar eringizni boshqarayotganingizni. 3 oy, 3 oydan ortig'iga chidolmaysiz. Shuning uchun er o'zgarishi keragi yo'q, siz o'zgarishingiz kerak. Mana Sayyora Safarova buni isbotlab berdilar. Ular o'zgarganidan so'ng turmush o'rtoq o'zgardi. Azizam, molodets, katta rahmat. Munisa, senda yana savol bormi? Haqiqiy baxt nima ekanligini. Sayyora opaga boshqa savolim. Sayyora opaga savolim, yana bir savolim. Yaqindagina qaynona va kelin munosabatlari bo'yicha ham bizga o'quvchilarimizdan xat kelgan edi. Keling, mana shu temaga ham qaytsak. Oldin qaynonangizdan nima kutardingiz? Hozir nima kutyapsiz qaynonangizdan? Ya'ni praktikumda siz fikrlashingizni o'zgartirgansiz-da, praktikumda insonlarga munosabatingiz emas, fikrlashingizni, ularga bo'lgan bahoyingizni o'zgartirgansiz. Hozir qaynonangizga qanaqa baho beryapsiz? Oldin qanaqa bo'lgan? Oldin qaynonamni doim mana erim ya mani yomonlaydilar yoki bo'lmasam negativ fikrlarim o'ng ostimda ko'p bo'lgan, bu negativlarni o'zgartirishni boshladim. Sen hayotingda shu narsani tortishni xohlaysan yo'q degan o'ng ostim bilan gaplashishni xohladim. O'ng osti bilan gaplashish juda ham zo'r texnika ustoz. Uni o'zgartirish boshladim, yo'q men xohlamayman dedi. Unda qanaqa bo'lishni xohlaysan qaynona? Qaynonam menga onamdek bo'lishini, menga mehribon bo'lishini xohlayman deganimda, qaynonamni o'ng ostim o'zgargandan so'ng qaynonamni o'zlari ham menga munosabatlari o'zgarishni boshladi. Qaynotamni o'zlari munosabatlari o'zgarishni boshladi. Ular xuddi o'zlarini qizlardan ziyoda ko'rishni qabul qilishdi mana. Qizlarni uyda maraka bo'lsa yo boshqa bir marosim bo'lsa ham bormaydilar-da, bu og'ir oyoq, men buni kutib turibman. Men hech qayerga bormayman deb mani oldimdan o'zlarini farzandlar, qizlar uyga tug'ilgan kun bo'lsa ham bormay, mani yonimda o'tiradilar-da. Mani sog'ligimni o'ylab, mani yonimda o'tiradilar. Ishlarimni ham agar uxlab qolsam, mandan oldin o'zlari turib ovqatlarni qilib, yo boshqa ish yumushimni qilarlar. Men keyin aytaman, qilmang oyijon, men o'zim qilaman. Qizlarim maktabdan kelsa qiladi oyijon, nimaga qilib qo'ydingiz deyman-da. Ha, sen ham o'g'ri yo'qsan. Men harakat qilishim kerak, qonim yurishi kerak deb o'zlari farzandlardan ziyoda ko'rishni boshladi-da. Juda xursandman ustoz sizdan, shunaqa minnatdorman. Hayotimda shunchalik baxtni, tinchlikni, osoyishtalikni, farzandlarim bilan, turmush o'rtog'im, oilam bilan qanchalik munosabatlarimiz yaxshi bo'lishiga sababchi bo'lganingiz uchun juda ham xursandman ustoz. Shunaqa ichimda bir hayqiriq doim bor. Men baxtliman degan hayqiriq doim baqirib turadi-da. U shu xayol qilsamki, men shu ichimdagini tog'ni uchiga chiqib, shuni baqirib, baqirib, baqirib aytgim keladi-da. Shu bitta tog' bo'lsam, albatta siz loyiqsiz, chunki siz harakat qildingiz va g'olib bo'ldingiz. Oldingi hayotingiz bilan hozirgi hayotingizni o'rtasida juda ham katta farq bo'ldi, to'g'rimi? Mana qarang, hozir qo'ylanib o'tirgan, o'z ustida ishlashni ishlayolmayotgan, o'ylanib o'tirgan ayollarga, erkaklarga ham, chunki praktikumda erkaklar ham o'qiydi, nima degan bo'lar edingiz? Qanday maslahat bergan bo'lar edingiz? Ustoz, ikkilanmasdan, hech narsaga pulni qizg'onmasdan o'qishlarini tavsiya qilgan bo'lardim ustoz. Biz aslida pulni qizg'onamiz, boshqa narsa emas. Pul shu bilim uchun shuncha pulni berishim shart ekanmi deb pulni qizg'onamiz. Chunki o'zimda shu holat bo'lgan, lekin men qalbim juda-juda xohladi shu o'qishni. Allohga shukr, hayotimiz butunlay o'zgarib ketdi ustoz. Bu bilimlar hech qayerga o'rgatilmaydi. Bu bilimlar maktabda yo boshqa joyda aytdim, hech qayerda o'rgatilmaydi. Buni pul bilan ana shuni sotib olib o'qisakgina katta bilimlarga ega bo'lar ekanmizda ustoz. Men ularga o'qishlarini tavsiya qilaman. Hattoki qarz olib bo'lsa ham mayli o'qisin. Men qachonki ana shu sizga to'lov qilaman,
kursuzda. O'sha pul ertasi kun menga aradan 3 kun ham o'tmaydi. 3 kun ham hech qancha vaqt o'tmaydi, 2 barobar ziyodasi bilan menga keladi pul. Qayerdan keladi aytibman, mana 3 ana hozir 3 million kecha sizga praktika Izabella 15 ta to'lov qildi. Menga kompaniya tomonidan 3 million 600 ming anaqa pul chiqarib berishyapti-da. O'zi keladi, pulni o'zi keladi. Endi nima deyman? Men endi qimmatroqga o'qishim kerak ekan. Bundan qimmatroqga o'qsam bundan katta pul keladi degan niyat bor-da. Lekin albatta keladi. Hali o'qish boshlamasdan turib katta imkoniyatlar, katta pullar o'zi kelishni boshlaydi. Albatta. G'oliblar poliyasida, g'oliblar aurasida bo'lganingizdan keyin albatta bo'ladi, albatta bo'ladi natija, albatta bo'ladi. Katta rahmat sizga, Sayyora azizam, boringizga shukr. Natijalaringizni chiroyli qilib bo'lishdingiz va mana bu yerdagi hozir bizni tinglayotgan tinglovchilarga ham albatta motivatsiya berib o'z ustidan ishlash kerakligini aytib o'tdingiz. Katta rahmat azizlar, barcha barchangizga. Sizdan cheksiz minnatdorman ustozim. Siz umringiz uzoq bo'lsin. Shuncha insonlarni oilasiga tinchlik olib kirib, ayollarni haqiqiy ayol ekanligini his qildirib, ularni oilasiga tinchlik olib kirib, munosabatlarni o'zgarishga sababchi bo'lib, oilasida ahil inoq bo'lishini, farzandlarini kelajakda tarbiyasi to'g'ri bo'lishini, bizaga onalik qanaqa baxt ekanligini tushunib, yordam berganingiz uchun mana shu bloklarimizni yechishga texnikalarni bajarib o'ng ostimdagi bloklar yechilgani uchun sizdan chuqur minnatdorman. Katta ta'zim qilaman sizga. Bo'chim yerga tekkuncha ta'zim qilaman ustoz. Bu ham kam sizga. Inshaalloh siz bilan uchrashish niyatim bor. Hozirgi kunda yangi mehmon kutyapmiz. Albatta men farzandim bilan o'zingizga boraman, xudo xohlasa. Albatta. Munisa savoling bor mi, Munisa? Yevropa texnikalar sizga doimiy berilgan. O'ylaymanki, bu texnikalar kelajak hayotingizda ham doimiy foydalanib yurishingiz uchun juda ham qo'l keladi. Eson-omon bag'ringizga bosib oling, farzandingizga duo qilamiz. Kattakon rahmat. Sizlarga ham katta rahmat. Azizlarim, turganingizdek, albatta har bir inson o'z ustidan ishlashi kerak. Men sizlarga doim aytganman, uyalmayman buni aytishdan, bundan keyin ham aytaman. Sizlar hozir qaysi holatda bo'lganingizdan qat'iy nazar u holatdan chiqsangiz bo'ladi. Chunki qay darajada balchiqda botqoqda bo'lmang, men ham o'sha yerda bo'lganman. Men ham sizni holatingizda bo'lganman. Tushunyapsizmi? Ya'ni men bu yo'lni bosib o'tganman. Men buni ipladim. Men qo'limdan keldi. Buni eplaganim va qo'limdan kelganini sababi men o'z ustimdan ishlashni davom ettirdim. Dasturlarimni o'zgartirdim, ong ostimni o'zgartirdim, qo'rquvlarimni yechdim, pozitiv o'ylashni o'rgandim, pozitiv fikrlashni o'rgandim. Hamma joyda, qanchalik qorong'i tunda bo'lmasin, bir dona yorug' nurni topishni o'rgandim. Tushunyapsizlarmi? Men bu yo'lni bosib o'tdim. Shu sababdan men ishonaman, o'z ustidan ishlagan, rivojlanishni tanlagan, ulg'ayishni tanlagan odam albatta g'olib bo'ladi. Albatta, boshqa iloji yo'q. Axir siz mana bu dunyoga kelganingizda siz g'olib bo'lib kelgansiz. Minglab spermatozoidlar ichida siz bir dona bu dunyoga keldingiz. Ya'ni o'sha vaqtda, o'sha daqiqada siz birinchi g'alabangizni qo'lga kiritgansiz. Birinchi marotaba g'olib bo'lgansiz. Tushunyapsizmi? Shuning uchun g'oliblik bu har bir insonda qon-qonida bor narsa. DNKmizda bor narsa. Faqatgina eslang kimligingizni. Kimligingizni eslang. Qanday sizda qobiliyatlar borligini eslang va harakat qiling. O'zgartiring mana bu yerdagi bloklarni. O'zgartiring mana bu yerdagi buzg'unchi, keraksiz, befoyda e'tiqodlarni. O'zgartiring. Sizga foyda beradigan, sizga motivatsiya beradigan hayotingizni 180 gradusga o'zgartirib, meni shogirdlarimga o'xshab, men baxtliman deb chinqira oladigan darajada bo'linglar. Men sizlarga shuni tilayman. Haqiqiy baxtliman deya olishni tilayman. Barchangizni sevaman azizlarim va sizlarni kurs va treninglarimizda kutib qolaman.